اسلام سے نہ بھاگو گو خدا یہی ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم aziz birodarlar va opa singillar bugungi videomizda biz sizlarni germaniyadagi ahmadiya musulmon jamoatidan kelgan bir yangilik bilan tanishtirib o'tamiz germaniyaning vitlex jamoatida yangi yil munosabati bilan da'vat qilish sessiyasi qadrli muxlislar yangi yil boshida germaniyaning vitlix shahridagi jamoat har yil davat sessiyasini o'tkazadi bu yil 10 yanvar kuni ham masjidida ushbu nufuzli tadbirni o'tkazishga muvaffaq bo'ldi alhamdulillah unda shahar hokimligi xodimlari ichki ishlar organlarining yuqori martabali rahbarlari din arboblari siyosatchilar va ilm sohasiga aloqador erkaklaru ayollar ishtirok etishdi germaniyadagi ahmadiya musulmon jamoati milliy amiri Abdullah abdulloh Hauser janoblari shuningdek shahar meri joshim rodenkers janoblari va milliy kengash a'zosi Patrick Schneider janoblari ham qatnashdilar qur'oni karim tilovati va nemis tilidagi tarjimasidan so'ng nemis tilida germaniya jamoatining 100 yillik sa'y harakatlari va faoliyatini yorituvchi videorolik namoyish etildi mehmonlar jamoatimiz haqida ijobiy fikrlarni bildirib jamoat xizmatlarini yuqori baholadilar muhtaram amir janoblari g'azo va falastin hududlarida bo'layotgan shafqatsizlik va vahshiylikni juda hissiyotli va ta'sirchan tarzda ifoda etdilar dastur yakunida barcha ishtirokchilarga taomlar tortildi ushbu dasturda qirq olti nafar mehmon ishtirok etishdi alhamdulillahi alozolik alloh taolo tez orada nafaqat germaniyani balki butun yevropani shuningdek butun dunyoni islom haqiqatini tanib payg'ambarimiz muhammad sollallohu alayhi vasallam bayroqlari ostida birlashishini nasib etsin amin hisobotni germaniyaning vitlix shahrida xizmat qilayotgan jamoatimiz voizi javid iqbol nosir janoblari tayyorladilar e'tiboringiz uchun katta rahmat